Assalomu alaykum, mani ismim Lola Nodirova, man Toshkent shahrida yashayman. Man sog'ligimda сезонный allergiya bo'yicha judayam qiynalardim и kundalik hayotda sitrus mevalardan, порошок lardan allergiyam bor edi. Shu чтобы allergiyadan judayam sog'ligimda muammo bo'lgan, doimiy tabletkalar ichib yurganman. U vaqtincha, masalan, bir kunda ikki marta tabletka ichsam, vaqtincha ta'sir qilardi. Shu har kuni shu tabletkalar bilan, allergiyaga qarshi tabletkalar ichib yurganman. Keyin menga mana shu nano balzamlarni tavsiya qilishdi. Man bu balzamlarni uncha ishonmasdan olib ichdim. Ichganimdan keyin уже birinchi hafta o'tdi, ikkinchi haftadan birinchi sezganimda sog'ligimda o'zgarishlar bo'yicha порошок и sitrus mevalardan mani allergiyalarim butunlay yo'qoldi. Hozir bemalol iste'mol qilaman, порошок larni bemalol hidlab ko'ra olaman, atir, духи, mana shunaqa narsalardan bo'lgan. И еще сезонный allergiyamdan bir oyda qutuldim. Kuz faslida ichgan bo'lsam, bahor kelganda уже manda bahorgi mana bu daraxtlar gullagan paytdagi сезонный allergiya butunlay yo'qolganini man o'zimda sezdim. Shu nano balzam orqali man allergiyadan butunlay xalos bo'ldim. Sizlarga ham tavsiya qilaman.